Xalta yuvinmasa ham odamzod organizmiga har xil mikrob kirishi mumkin. Ha, ko'p cho'milsa Ko'p cho'milsa, badaniga qichimaydi, allergiya toshadi, qichima bo'ladi. O'shaning uchun ham hadeb cho'milaversa odamzodga bo'lmaydi. Suyagiga singandan keyin suyak zaiflashadi. Kasal yurib qoladi. Hozir mana gripp tarqalib yuribdi. Да. O'shaning uchun ham odamzodga tavsiyam, uncha hadeb nima qilavermanglar. Cho'milish kerak emas. Cho'milish kerak emas. Bir marta cho'milgan yetadi shu bilan. Iloji bo'lsa, влажный salfetka oladi, badanni surib yeyiladi. Влажный salfetka ostonda. Eng foydasi shu, Eng a? foydasi, men shunaqa qilaman. Man hozir cho'milishga vaqtim bo'lmaydi, chunki sovuq. Ertaman bilan sovuq bo'ladi, kechqurun issiq bo'ladi. Issiq bo'ladi hozir. Qishda anaqasi, havosi chiqib ketadi odamga, badanga bahor havosi kiryapti. Man o'shancha cho'milmasam ham влажный salfetkada o'zim Artinib, qarab, artinib, pudra и духи lar atirdan sevib yuraman. Чётко. O'shaning uchun. Ko'p cho'milib yuborsa, anaqa bo'lib qoladi, lekin shamollaydigan zaiflashib bo'lib qoladi. Burni oqadi, burnidan suv keladi, aksuraveradi, qichima bo'ladi, band Ba burni boradi. oqib yuribdi lekin boru. Ko'p burni oqadi. Nima uchun? Ko'p cho'milgandan. Man hozir aptekaga qarayman, aptekada odam to'la bo'ladi-da. Ochiladi, ochiladi, dori darmon. Ko'p cho'milgandan. Ko'p cho'milgandan bo'ladi. Me'yordan ortiq cho'milgan. Me'yorda cho'mil, masalan, bir marta Mana shu kamaytiraman deyman. Burni bir marta oqib. cho'milsa, odam masalan bir marta cho'milsa, bir hafta, 2 haftaga. Bir Yetadi, marta a? yetadi. Chin terlasa, atir. Rexona. Keyin.